yostiqlarga bir kun botsa gar boshim. Meni sotib ketsa do'stu sirdoshim. Sarg'aygan yuzlarim yuzsa ko'z yoshim. O'sha kun men uchun kim achinar? Kim eng avval kuyunar? Umr yo'ldoshim. Bag'rimda ulg'ayib tanablar hayot. Yonimda olarlar tarbiya, sabot. Farzandlarim ketar uchirib qanot. Yostiqlarga bir kun botsa gar boshim, eng avval kuyunar. Umr yo'ldoshim. Tirik jon xastalik qutishi mumkin. Omad qushi boshdan uchishi mumkin. Hatto muxlislarim ketishi mumkin. Meni sotib ketsa do'stu sirdoshim, eng avval kuyunar. Umr yo'ldoshim. Qarindosh jigarim, olam g'animat, otam g'animatdir, onam g'animat. Yoshim 40dan oshib kelib bir fursat. Sarg'aygan yuzlarim yuvsa ko'z yoshim, eng avval kuyunar. Umr yo'ldoshim. Qolsa mehribonlar yig'lashib yum-yum. Qabring uzra mayus, kim sog'inar kim? Seni dildan eslab ey Ahad Qayyum, o'sha kun men uchun kim achinar? Kim eng avval kuyunar? Umr yo'ldoshim.